Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Sizlar bilan birgalikda umumpedagogika fanining pedagogika tarixi kursi bo'yicha navbatdagi mashg'ulotimizni boshlaymiz. Mashg'ulotimiz mavzusi hozirgi davrda jahon mamlakatlari ta'lim tizimi va pedagogika fani rivoji deb nomlanadi. Mashg'ulotimiz rejasida quyidagi masalalar mavjud. Jahon mamlakatlari ta'lim tizimi, ikkinchi iqtisodiy rivojlangan davlatlar ta'lim tizimi, uchinchi masala ta'lim modellari 20-asr jahon ta'lim tizimidagi global tendensiyalar hamda to'rtinchi xalqaro loyihalar va ta'lim dasturlari deb nomlanadi. Mustaqil o'qish uchun qator adabiyotlar ekranda ko'rinib turibdi. Albatta jahon mamlakatlari ta'lim tizimi haqida gapirganda dunyo ta'lim makonining yuzaga kelishi, integratsiya va xalqarolashuv jarayonlarining faollashuvi dunyo ta'lim tizimida ham global o'zgarishlarni yuzaga keltirdi va aytaylik ma'lum bir ta'lim modellarining dunyo miqyosida tan olinishiga va chet el tajribasini o'rganish jarayonini tezlashishiga olib keldi. Va buni biz yaxshi bilamizki, pedagogikaning alohida sohasi sifatida komparativistik pedagogika yoki qiyosiy pedagogika deb nomlanadi. Bugungi mashg'ulotimizda aynan qiyosiy pedagogik tahlil metodidan foydalanamiz. Jahon ta'lim tizimi haqida gapirganda eng avvalo xalqaro ta'lim standart klassifikatsiyasiga to'xtalib o'tish lozim. Xalqaro ta'lim standart klassifikatsiyasi o'zi bu nima? Xalqaro ta'lim standart klassifikatsiyasi ta'lim dasturlari va tegishli mamlakatlar ta'lim darajasi va sohasi bo'yicha tartibga solish uchun qo'llanma bo'lgan tasnifdir. Aniqroq aytganda, ta'limning xalqaro standart tasnifi butun dunyoda amal qiladigan ta'lim tizimi va turlari, ularning rivojlanib borish tendensiyalarini monitoring qilib borish, yangilab borishdan iborat hisoblanadi. Birinchi xalqaro ta'lim standart tasnifi 1970-yilda ishlab chiqilgan UNESCO tomonidan. Bu tasnif 1997-yilda yangilangan va oxirgi marta 2011-yilda ta'limning xalqaro standart tasnifi yangilandi. Agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, xalqaro ta'lim standart klassifikatsiyasida 9 ta bosqich ko'zga tashlanadi. 0-bosqichdan 8-darajagacha. 0-bosqich kichik yoshgacha bo'lgan bolalar, ya'ni tug'ilgandan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni o'z ichiga oladi. Birinchi bosqich boshlang'ich ta'lim deb nomlanadi. 5-7 yosh o'qish davomiyligi 4 yildan 7 yilgacha. O'zbekiston Respublikasida boshlang'ich ta'lim 4 yil, lekin dunyoning ma'lum bir davlatlari borki, bu davlatlarda o'qish muddati boshlang'ich ta'limda 6-7 yilgacha davom etadi. Ikkinchi bosqich o'rta ta'limning birinchi bosqichi. Demak, 10-13 yoshli o'quvchilarni qamrab oladi, 5 yil davom etadi. Uchinchi o'rta ta'limning ikkinchi bosqichi 14-16 yoshli o'quvchilarni qamrab oladi. To'rtinchi bosqichimiz o'rta professional ta'lim deb nomlanadi. 16-18 yoshni qamrab oladi. 1 yildan 4 yilgacha davom etishi mumkin. Beshinchisi o'rta professional ta'lim, ya'ni uchlamchi ta'lim deyiladi. 16-18 yoshni o'ziga qamrab oladi. 1 yildan 4 yilgacha. 6-bosqichimiz bakalavr yoki uning ekvivalenti, ya'ni mutaxassislik deb qaraladi. Yoshi cheklanmagan, o'qish muddati 3-4 yilni tashkil etadi. Va 7-magistratura yoki uning ekvivalenti cheklanmagan, bu ham 5 yildan kam bo'lmagan holatda 2 yil, 3 yil, 4 yil bo'lishi mumkin bo'ladi. 8-demak daraja doktorantura yoki uning ekvivalenti. Doctor of Philosophy, tayanch doktorantura, ya'ni PhD yoki Doctor of Science ham ayrim davlatlarda hozirgi kunda ham saqlanib qolgan. Agar xalqaro ta'lim standart tasnifiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasidagi ta'lim turlari bilan qiyoslaydigan bo'lsak, mazkur xalqaro ta'lim standartiga moslik ta'minlanganligini ko'rish mumkin bo'ladi. Ya'ni umumiy boshlang'ich ta'lim, maktabgacha ta'lim 3 yoshdan 7 yoshgacha, 0-bosqichda, birinchi bosqichda demak boshlang'ich ta'lim bizda 4 yil standartga mos keladi, chunki standartda 4 yildan 7 yilgacha deyilgan. Ikkinchi umumiy o'rta ta'limning birinchi bosqichi, ya'ni o'smir yoshdagi o'quvchilar, bu ham demak 9-sinfgacha to'g'ri keladi. Va 4-chi o'rta professional ta'lim 16-18 yosh. Buni demak bugungi kunda 10-11-sinflarda o'qishni davom ettirish mumkin yoki akademik litseyda O'zbekiston Respublikasida yoki mana xabaringiz bor, 2020-21 o'quv yilidan boshlab professional maktablar, texnikumlar faoliyat yuritishni qaytadan boshlaydi. Bu xalqaro standartga mos. Oliy ta'lim tizimimiz ham xalqaro standart tasnifiga mos keladi. 4 yillik bakalavriat, lekin 2020-21 o'quv yilidan xabaringiz bor, pedagogika oliy ta'lim muassasalarining ayrim yo'nalishlarida bakalavrda o'qish muddati 3 yil etib belgilanyapti. Bu ham
xalqaro standartlarga mos kelishini e'tirof etib o'tish lozim. Magistratura mos keladi va xuddi shunday O'zbekiston Respublikasida doktorantura ta'limi mavjud va bu ikki bosqichni o'z ichiga oladi: tayanch doktorantura hamda fan doktor ilmiy darajasini olish doktorantura bosqichidan iborat. Albatta, jahon ta'lim tizimi haqida gapirgan paytda integratsiya masalasiga to'xtalib o'tish lozim bo'ladi. Integratsion jarayon generatori sifatida biz albatta jahon ta'lim tizimining rivojlanishini 3 bosqichga ajratamiz. Ya'ni birinchi turga integratsion jarayon generatorlari hisoblangan regionlar kiradi. Bunday regionlar eng yorqin misol sifatida G'arbiy Yevropani keltirish mumkin. Yevropa ittifoqi davlatlari misolida, balon jarayonlari misolida buni e'tirof etish mumkin bo'ladi. Ikkinchi turga integratsion jarayonlarga muvaffaqiyatli javob qaytarayotgan hududlarni kiritish mumkin. Birinchi navbatda bu Lotin Amerikasi davlatlarini, albatta Lotin Amerikasiga integratsion o'choqlar albatta Amerika Qo'shma Shtatlari va G'arbiy Yevropa tomonidan ta'sir ko'rsatilganini va bugungi kunda ham xuddi shunday ta'sir ko'rsatilayotganligini e'tirof etib o'tish lozim. Uchinchi integratsion jarayonlarga tortilgan hududlar sifatida kam e'tibor qaratilayotgan ta'limga regionlar kiradi. Albatta bunday davlatlarga Sahara janubidan boshlab Afrika davlatlarining katta qismi, Janubiy va Janubiy Sharqiy Osiyoning qator davlatlarini, Tinch va Atlantika okeani havzasidagi uncha katta bo'lmagan orol davlatlarini kiritish mumkin bo'ladi. Iqtisodiy rivojlangan davlatlar ta'lim tizimi haqida gapiradigan bo'lsak, Amerika Qo'shma Shtatlarida 3 ta ko'rinishdagi maktablar mavjudligini e'tirof etib o'tish lozim. Davlat maktablari, xususiy boshlang'ich maktablar hamda xususiy o'rta maktablar. Shu bilan birgalikda albatta Amerika Qo'shma Shtatlaridagi ta'lim tizimining umumiy tuzilishiga e'tibor qaratilsak, maktabgacha tarbiya muassasalari 3 yoshdan 5 yoshgacha, boshlang'ich maktablar 1-8-sinflar, o'rta maktablar 9-12 sinflargacha, 14-17 yoshgacha bo'lgan o'quvchilar va oliy ta'lim muassasalari 2 yoki 4 yil o'qitiladigan kollejlar bor, hamda Dorul Fununlar va boshqa oliy o'quv yurtlari tarkibida tashkil etilgan aspirantura yoki doktoranturani misol qilib kiritish mumkin bo'ladi. Maktablarni aytib o'tdik. 3 xil turdagi maktablar mavjudligini. Davlat maktablarida qishloq xo'jalik kasblari ta'limi, biznes ta'limi, savdo va sanoat ta'limi, qurilish ta'limiga asosiy e'tibor qaratiladi. Xususiy boshlang'ich ta'lim va xususiy o'rta maktablarga albatta o'quvchilarning qiziqishi va ota-onalarning qiziqishlaridan kelib chiqqan holda sohalarga yo'naltirib o'qishga alohida e'tibor qaratiladi. Yaponiya ta'lim tizimi, Yaponiya ham dunyoning ta'lim tizimi rivojlangan Osiyo davlatlari ichida Yaponiya, Janubiy Koreya davlatlaridagi ta'lim tizimi alohida rivojlangan davlatlar ta'lim tizimi sifatida e'tirof etiladi. Yaponiya zamonaviy ta'lim tizimining tarixi quyidagi 5 ta davrni o'z ichiga olgan. Birinchi asos solingan davr, birlashuv davri deyiladi, ikkinchi davr, uchinchi tarqalish ya'ni ekspansiya davri, to'rtinchi harbiylashgan davr va beshinchi davr zamonaviy davr. Hozirgi zamon Yapon ta'lim tizimining tarkibi turlari quyidagilarga bo'linadi. Bog'chalar bor, boshlang'ich maktablar bor, kichik o'rta maktablar bor, yuqori o'rta maktablar bor hamda oliy ta'lim muassasalari faoliyat yuritadi. E'tibor qarating, Yaponiyada oliy ta'lim majburiy hisoblanadi. Agar O'zbekiston Respublikasi bilan taqqoslaydigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasida 11 yillik majburiy ta'lim amal qiladi. Yaponiyada oliy ta'lim muassasalari ham majburiy hisoblanadi va u kasb ta'limi bilan uzviy bog'liq holda amalga oshiriladi. Oliy ta'lim tizimi quyidagi turlarni o'z ichiga oladi. To'liq sikldagi universitetlar 4 yil, tezlashtirilgan, ya'ni jadallashtirilgan, intensivlashtirilgan universitetlar sikli 2 yil, kasb ta'lim kollejlari hamda texnika institutlariga bo'linadi. Dunyoning rivojlangan davlatlaridan yana biri hisoblangan Germaniya ta'lim tizimiga ham qisqacha to'xtalib o'tamiz. Germaniya ta'lim tizimi bir necha bosqichni o'z ichiga oladi. Elementar ta'lim birinchi bosqich, bu maktabgacha ta'lim muassasalari tegishli. Elementar ta'limga 3 yil davomida ota-onalar xohishiga ko'ra ixtiyoriy hisoblanadi. Ikkinchi ta'limning birinchi bosqichi, ya'ni boshlang'ich maktab 6 yoshdan qatnay boshlaydi, o'qish muddati 4 yil. Birinchi bosqichining ikkinchi darajasi yo'nalishli bosqich hisoblanadi. Unda bolalarning ularning iqtidoriga ko'ra o'quv muassasalarining kerakli turiga yo'naltiriladi. Kimdir qiziqishlariga qarab tabaqlashtirilgan tarzda musiqaga, ya'ni san'atga, texnikaga, aniq fanlarga, tabiiy fanlarga, ijtimoiy fanlarga yo'naltirib o'qitish yo'lga qo'yiladi. Keyingi bosqich ta'lim ikkinchining ikkinchi bosqichi deyiladi. Bu xalqaro standartni qayta esga olasiz va shunda tushunishingiz osonroq bo'ladi. Kasbiy ta'lim kiradi. Bunday muassasalarda kasbiy ta'lim dual tizim asosida amalga oshiriladi. Dual tizim qanday tizim? Bu ta'lim va ishlab chiqarish uyg'unligiga asoslangan ta'lim tizimi. Demak, Germaniyada aynan kasbiy ta'lim dual tizimga asoslanadi. Ham
ta'lim muassasasida o'qish amalga oshiriladi. Shu bilan bir paytda ishlab chiqarishda ham egallangan bilim ko'nikma malakalar maxsus tayyorgarlikdan o'tgan ishlab chiqarish pedagoglari tomonidan amalga oshiriladi. Gimnaziyalar ham mavjud bu bosqich uchun 3 yil o'qish amalga oshiriladi. Demak, o'quvchilarning umumiy shahodatnoma yetuklik attestati, ya'ni nemis tilida aytganda ular abitur olish bilan yakunlanadi. Ta'limning 3-bosqichi oliy ma'lumot haqida diplom beruvchi oliy o'quv yurtlari va malaka oshirish o'quv muassasalari, demak, ta'limning Germaniyada 3-bosqichiga tegishli hisoblanadi. Italiya ta'lim tizimiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Italiyada ham albatta maktabgacha ta'lim muassasalari, umumiy o'rta ta'lim maktablari va oliy ta'lim muassasalari mavjud. Maktab ta'limi boshlang'ich maktabni, yuqori maktabni, o'rta va yuqori maktabni o'z ichiga oladi va litseylar ham mavjud. Bunday litseylarga artistik, ya'ni san'atga asoslangan, klassik, pedagogik va musiqiy litseylar faoliyat yuritadi. Oliy ta'lim tizimi haqida to'xtalganda 3 xil toifadagi diplomlar berilishini Italiyada aytib o'tish kerak. Bakalavr diplomi, magistr diplomi hamda Doctor of Science, ya'ni fan doktori ilmiy darajasini olganlik to'g'risidagi diplom beriladi. Dunyoning rivojlangan davlatlari, ayniqrog'i Osiyoning rivojlangan davlatlaridan biri sifatida Xitoy ta'lim tizimiga ham e'tibor qaratib o'tish lozim. Xitoyda ta'lim tizimining tuzilishi quyidagicha, ya'ni ta'lim turlari: maktabgacha ta'lim 3 yoshdan boshlanadi, boshlang'ich ta'lim, yuqori sinf, o'rta maxsus kasblar kollejlari, oliy ta'lim hamda oliy ta'limdan keyingi ta'lim. Xitoyda albatta ta'lim muassasalari ham davlat hamda nodavlat ta'lim muassasalari mavjud. Endi Xitoyda albatta 1-sinfga kirish uchun ham maxsus test topshirilishini aytib o'tish lozim. Yengil avtomashinaning to'xtov joyining raqami qancha, xuddi shunga o'xshagan bolaning kreativ fikrlashini, mantiqiy fikrlashini o'lchaydigan testlar orqali 1-sinfga qabul qilinadi. Bu nima degani? Demak, maktabgacha yosh davrida ota-onalar faqatgina maktabgacha ta'lim muassasalari, ya'ni bog'chalardagi o'qish jarayoni bilan cheklab qolish olmaydi. Sababi boshlang'ich ta'limga bolasini qabul qilinishi uchun muntazam ravishda bolani rivojlantiradigan markazlarga olib borib, haftasiga ota-onalar kamida 5-6 soat, undan ko'proq soat ham rivojlantiruvchi markazda bolalari bilan birga borishadi. Albatta, qator Xitoyda oliy ta'lim muassasalari mavjud va bu oliy ta'lim muassasalari dunyoning kuchli 300 ta oliy ta'lim muassasalariga qatoriga kirgan qator universitetlar mavjudligini ham e'tirof etib o'tish lozim bo'ladi. Endi dunyo ta'lim modellari bu ham shartli nom. Dunyo ta'lim modellari sifatida bugungi kunda bir qancha modellar ko'zga tashlanadi. Amerika modeli, ya'ni ta'lim turlarini tasnifi bo'yicha Fransiya modeli, Germaniya modeli, Angliya modeli, Rossiya modeli, Qozog'iston modeli va xuddi shunday O'zbekiston modeli ham mavjud. Agar O'zbekiston ta'lim modelini boshqa davlatlar ta'lim modellari bilan taqqoslaganda, hozirgi vaqtda O'zbekiston ta'lim modeli boshqa modellar bilan ancha yaqin va uyg'un ekanligini ko'rish mumkin bo'ladi. Bu demak, O'zbekiston Respublikasi jadal ravishda xalqaro hamjamiyatga, jahon ta'lim tizimiga integratsiyalashib borayotganligini ko'rsatib turadi. Albatta, jahon miqyosida ta'lim tizimini rivojlantirish uchun qator loyihalar va ta'lim dasturlari mavjud. Bunday xalqaro loyihalar va ta'lim dasturlariga Erasmus+, Lingva, Evrika, Esprit, Tempus, Eris kabi loyihalarni va ta'lim dasturlarini kiritish mumkin bo'ladi. Mazkur mavzuni chuqurroq o'rganish uchun mustaqil o'qish uchun berilgan adabiyotlarni hamda internet sayti ham ko'rsatib qo'yilgan. Adabiyotlar ro'yxati berilgan slayd taqdimotimizda ana shu internet saytlariga murojaat qilib, mavzuni yanada kengroq, to'liqroq o'qib, kelajakda magistraturani qaysi bir oliy ta'lim muassasasida davom ettirish niyatingiz ham paydo bo'lishi mumkin. Shu joyda mashg'ulotimizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.